Salamun aleyküm, hürmetli vermeyliler. Bana bugün 2023 yıl, 26. yıl günü Namangan viloyati Chust tumani Sabzavotlar MTB hududidagi ferma Chust Abdulla Ro'zmetov ferma xo'jaligida paxta maydonlarida turibmiz. Mana yonimda fermer xo'jalik rahbari G'iyos aka, bu yonimda mana tumanda biolaboratoriya biofilora himoya. Biofilora himoyani rahbari Shokirjon aka bilan turibmiz. Shokirjon aka, mana mana shu maydonlarga biogutin va gummat kali biosimulyatorlar sepilgan. Mana siz hozir siz bilan mana dalani ko'rdik. Bu biosimulyatorlarga siz mana shu bir necha yillik tajriba sifatida nima deb o'ylaysiz endi buni? Mana shularda dorini ishlashi, paxtaga buni ta'sirchanligi, g'o'zaga. Biz buni biogutinni gummat kali ikkovini birga ikki qilib Aliqorin fermer xo'jaligida sepganmiz bitta kartasida. Uni nihoyatda natijasi yaxshi bo'ldi. Hozir mana o'sha g'o'zasi alaydi. Alaligi ham bilinmadi. Shoxlab qancha hozir ular xursand. Endi bu fermerga birga bir qilib sepganmiz. Faqat bir marta ishlov qilgan. Bir marta ishlov qildik. Bir marta ishlov bo'lgan. Mana ko'ryapsizlar natijani. Bir marta ishlov bo'lganda shu bo'lyapti. Endi Aliqorniki bunga ikki barobar. Ikki barobar. Mana o'zingizga ham aytganman, borib ko'rib kelgan. U borib ko'rib kelgandan keyin sepdi buni. Mana endi xudo xolisa ikkinchisini ertaga olib kelib mana bu yer yetilishiga buni ham sepamiz, xudo xohlasa. Natijasi yomon emas, nihoyatda yaxshi, faqat endi fermer qiziqishi kerak bunga. Albatta fermer tagidan azotni bir qop bermasa kerak, 100 gram shuni ustidan bergani ming marta ma'qul. Barg orqali tez oladi, 24 soat ichida barg orqali olsa u 4-5 sutkada oladi tagidan o'g'it. Endi o'g'itni ham beradigan davri ham tugadi. Biosimulyatorlardan yaxshi, mana hozir biogutin bilan kali gumat birinchidan issiqdan saqlaydi. Hosil tashib yuborishni oldiligini biladi. Kaliy gumatlar. Axlajlikni qilib beradi kartani. Endi o'shani imkoni borsa sepish kerakdi, mana issiq ko'ryapsan. Ertaga suv ichida ham tashib yuborish mumkin bu paxtani. O'shaning uchun mana Surxondaryo tomonlarda kaliyni ko'p ishlatadi. Kalsiy sabab uy tomonlarda issiqlik. Issiq bizga nisbatan nihoyatda baland. O'shani hisobiga ular kalsiyni ko'proq ishlatadi. Bu yilgi sharoitda kalsiyni ishlatish kerak kaliy. Barg orqali biogutin bilan kaliyni ko'proq bersa ham shona tashlashdan saqlab qolasan. И mana bu hosillaring ikki barobar ko'payadi endi. Yo'q, mana ko'rding, o'zing natijasini ko'rdingmi? To'g'ri. Buni ikkinchisini endi sepamiz yana qamarali bunga olib kelib, men bunga tavsiya qilganman. Buni yer yetilishi bilan tez ishlov o'tkazamiz ikkinchisini bunga. Rahmat Shokirjon aka. Uchinchisiga harakat qilolmaymiz endi, yo'q. Qoladi Nargilga xudo xolisa 3 bosqichda uramiz buni. Yoshligidan boshlab uramiz. Men buni natijasini bitta g'o'zada man. Aholim tomorqasida o'zimni mevalarimda ishlatib ko'rdim. Mevalarga ham zo'r ekan. Mevalarga ham nihoyatda ta'siri yaxshi. Bog' rog'larga bu hammasiga ishlaydi. G'allaga ham septirdingiz. Bu g'allaga mana nimanikida xo'jotanikida septi, kartidon imintipida nimanikida Abdurahmon chavandozikida 5 gektarlik kartasi shunaqangi holatda yomon edi, hammalar. Bu ola bo'lib qolgan. Keyin bu xo'jayinda buzaman deb turgan joylarga biz borib qoldik deb haligini tavsiya qildi. Mana sepgandan keyin o'sha yerda 40 sentner g'alla oldilar. Buzib tashlayman degan joylari edi. Mana ikki marta ishlab o'tkazganmiz shu yerda ham. Mana o'zlarini ham ko'rib gaplashamiz hali to'g'rida ham. G'allaga ham nihoyatda foydasi bo'ldi. Shokirjon aka, mana gummat kali, biogutin o'g'itlari to'g'risida mana sizni o'zingiz mutaxassis sifatida shaxsiy fikringiz qanaqa? Nihoyatda yaxshi dori ekan. Menga yo'qdi, effektini bildim men buni. Natijasini ko'rib aytayapman. Natijasini men o'zim oldim, har qanday ximikat bo'lsa ham biosimulyatorimni o'zimgida sinab ko'raman-da men buni. Uyimda, olmada yoki ekinimda. Men buni mevamda ham sinab ko'rdim. Ekinimda ham sinab ko'rdim. Mana paxtada natijasini ko'ryapsizlar. Aliqorinikida ham nihoyatda yaxshi bo'lgan paxtasi. Aliqorif. Endi xudo xolasa mana mashina yana terim paytida bir kelasizlar, yana buni maslahatlashib ko'ramiz. Bu qanaqa holat? Nima bo'ldi yana bir oy ichida bu? Yana ikkinchi ishlov o'tkazamiz, ertangining o'tkazamiz, g'iyos. O'rtacha hozir qanchadan ko'rsak bo'libdi bundan hozir? 14-17tadan yadi, eng kichkinasida. Eng kichkinasida? Eng kichkina tupni sanadik, mana 17ta chiqdi. 15ta, 14, srednyo 12ta, 14ta kusagi, bo'liq kusagi bordi hozir bunda. Endi mana ularni yetishtirib olish uchun, buning uchun shu gutin bilan kalsiy gumatni sepish kerak yana. Tez yetiltiradi. Paxtani o'sha o'tirishi ham, uy chigitni to'lishi ham shunga bog'liq. Chigit to'lganda paxta ham og'ir chiqadi deysiz. Albatta. Chigit to'lmasa, aytib ves bermaydi paxta. To'la kam chiqadi. To'la kam chiqqanda urug'ga ta'sir qiladi. Urug'ining ichida yo'q to'lmaganda paxta yengil chiqadi. Uning uchun mana shu biog'itlar yetkazib beradi. Kalsiy, gummat kali, biogutin. Bular tarkibida mis, rux, magniy, buni ko'p mikroelementlari bor ekan. Men buni o'qib ko'rdim-da buni. Nihoyatda yaxshi dori. Buni sepish kerak.
İkinci yılda oynayalım kameralı utkizem. Kudu kalırsa ette ya inliğe utkizem. Rahmet Şakırcan'a ki firmer hocalığınızda bana hırmanlar ki Allah berekesini verirsin. Kudu kalırsa sizler bile bana büyül işleri, büyülden ki Şakırcan'a ki siz bile. Kudu kalırsa büyülden ki. Kudu büyüller doğumunda işler nasip kılsın bizge. Allah hamamız dekhançılarınızı berekesini verirsin. Allah'ım dekhançılarınızı verirsin. Allah'a akıllar. Riyası da hükü işini kıl. Sen ertte kapkili şu alakını sepesin.